Do'stlar, Mirobod tumani, Qo'yliq ko'chasida joylashgan 7 qavatli domimizning 4-qavatida 2 xona, 3 xona qilingan kvartiramiz sotuvga qo'yilmoqda. Lokatsiya zo'r joyda joylashgan. Qo'yliq bozori ham uzoq emas, 7 metro yaqin, 500 metr и masjid 50 metr. Uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Do'stlar, uyimizni kiraverish qismi, ko'rib turganingizdek, hojatxonasi, санузел qismi. Do'stlar, uyimiz тёплый пол qilingan. Bu yoqda общий zal. Chiroyli qilib remontlar qilib qo'yilgan. Uyimiz oshxonasi. Keyingi xonasi bolalar xonasi. Bu yoqda kattalar xonasi. Do'stlar, uyimizni kvadrati 60 kvadrat, narxiga keladigan bo'lsak, 60 ming deb uy egalari tomonidan baholandi. Videomiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin.